Qarshi siz 3-o'rin Yunretdi jamoasi Sardar kelamiz. Tabrik. Birinchi o'rinlar nasib bo'lsa bu o'yinlarda. Komandani omadini bersin. Uylarida quvonchli kunlar, yosh kunlar bardavom bo'lsin. Diyar qon. Diyar? Kelamiz. Ha, diyar. Ot taylab qo'y, kirib qo'y. Aytilgan 4 million pul mukofoti uchun o'ringa. Omadlarini bersin. Nasib bo'lsa birinchi o'rinlar taqdir qilsin. Ikkinchi o'ringa Qarshi Romaka komandasi. Romaka o'zi. Qarshi Romaka komandasi. Tabriklaymiz. Ikkinchi o'ringa Qarshi Romaka komandasi. Midag'arda olamiz. Nasib bo'lsa bu o'yin vazda birinchi o'rinlar taqdir qilsin sizlarga. Ishlaringizga omad. Aytilgan o'sha 6 million pul sohibi. Bitta qarsak bo'lsin. Omadini bersin. Bugungi o'yinimizda mutlaq chempioni mana shu yilda yurtda. Mana shu yilda yurtda ko'rinib o'zlarini yutuqlari bilan, o'zlarini juda ko'p gollari bilan o'sha mashhur bugungi chempionimiz, mutlaq chempionimiz Qarshi Bobur aka komandasi. Bitta qarsak bo'lsin. Faqat birinchiliklarda belgilsin. Omadlarimizni bersin. Omadlarimizni bersin. Faqat birinchi o'rinlar olish taqdir qilsin sizlarga. O'sha aytilgan 10 million pul yutug'i. 10 million pul yutug'i. Omadini bersin komandan. O'yinlarimizda hamma balik qildi. Ana shu kubiklarni ko'taramiz. Omadini bersin. Kubiklarni ko'taramiz birinchi o'rin. Aka mana shu Qarshi Roma jamoasida eng yaxshi darvozabonga bitta to'p bersak, demoqchi edik. Kelsa darvozaboni, eng yaxshi darvozabon. Tabriklaymiz. Bundan ziyoda bo'lsin. Eng yaxshi murabbiy Qarshi Bobur jamoasiga mana shu İtalya Avstriyasida shunaqa narsa borda, hamma biladi, futbol sevadi. Gol bo'lgan to'pni olib qo'yamiz-a. Biz shu gol bo'lgan to'pni Bobur akaga berib olamiz. Yana qo'shimchasiga mana eng yaxshi murabbiy beramiz. Yana boshqa to'p o'shani ham shu jamoaga, eng yaxshi o'ynagan jamoaga tomosha qilamiz mana. Mana Bobur aka, tabriklaymiz. Hammani ishiga omad kelganlaringiz uchun hammaga rahmat akalar. Hamma rozimi bizlar? Rozi, rahmat. Sizga ham rahmat. Rozimi? Rahmat akalar hammaga. Keyingi nasib bo'lsa akalar bir minut vaqt ketadi. Keyingi yilga aka xudo xolasa balkim keyingi yil, balkim yaqin atroflarda avtomobil qo'yamiz. Va xalq oldida aytamiz, avtomobil qo'yib o'tkazamiz. Faqat chiroyli o'yin kutib qolamiz sizlardan. Rahmat sizlarga. Shu bugungi turnirni mutlaq nima deydi tashkilotchisi, sababchisi do'stimizga kattakon rahmat aytamiz. Huzuriga kirsin.
Yana eng yaxshi sudyamiz o'zimizni mana keldi, ko'rdilaringiz. Hamma rozimi sudyadan. Bittasi qarsanglar bo'lsa shu sudya akamizga. Olim aka, rahmat aka. Zo'r bo'lsin. Mayli, katta ham rahmat. Sog' bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Qo'llab turganimizda. Rom aka, bo'pti aka. Mayli, mehmonlarga rozi bo'linglar, rahmat. Bir tilak bildirib qo'ying endi. O'yin qanday bo'ldi aka? O'yin vahshiy zo'r bo'ldi. Mana shu xalqqa rahmat. Mana shunaqa turnir